Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilyapsiz va bugungi dasturimizda o'qituvchilar va o'quvchilar orasidagi eng g'alati munosabatlarni ko'rib chiqamiz. Dunyoda nimalar sodir bo'lyapti? Qani, ketdik. 10 ta behayo o'qituvchilar. Kinolarda o'quvchilar hamda o'qituvchilar o'rtasida paydo bo'ladigan muhabbat romantikadek tuyuladi. Hayotda esa bunday hodisalar, janjallar hamda ruhiy qiynalishlar bilan yakun topadi. Bugungi videomizda maktab qoidalaridan chetga chiqib ketgan 10 ta o'qituvchilar haqida ko'rsatamiz. O'z o'quvchilar bilan ishqiy munosabatda bo'lgan 10 ta o'qituvchilar ketma-ketligiga biz boshladik. 2016-yil Volgograd yaqinidagi shaharchalarning birida 28 yoshlik o'qituvchi 15 yoshlik maktab o'quvchisi bilan ishqiy aloqalar o'rnatadi. O'quvchining ota-onasi farzandini internetdagi yozishmalarga ko'zi tushib qolgach, bu haqda xabar topishadi va darhol bu haqda maktabdagilarga hamda ichki ishlarga xabar berishadi. Ma'lum bo'lishicha ular ancha vaqtdan beri ishqiy aloqada bo'lib kelishgan. Behayo suratlarga ham tushishgan. Bu voqealardan keyin o'qituvchini ishdan haydashdi hamda jinoiy javobgarlikka tortishdi. Bu ayolga 2 yil qamoq jazosi tayinlandi. Va kelajakda bunday sohalarda ishlashni ham taqiqlab qo'yishdi. Bu voqea haqida Rossiya telekanallarida ham ko'rsatishgandi. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, bu sohadan o'tirdim. Ikki oldim bilaksiz bo'lgandi. Natijasi zo'r. Ikki oldim. Mana ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'qmi? Hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat sud ishi boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilanmasa olaveringlar, foydasi bor. Achimaysizlar. 2016-yilning avgust oyida Tataristonda juda shov-shuvli voqea sodir bo'ldi. 15 yoshli o'quvchi qiz hamda 24 yoshli o'qituvchi ayol o'rtasida ishqiy aloqalar bo'lgani ma'lum bo'ldi. Bu 15 yoshli qizcha va 24 yoshli rus tili va adabiyoti o'qituvchisi bilan bo'lgan jinsiy o'yinlardan keyin shifoxonaga tushib qoladi. Ular o'rtasida nimalar bo'lgani noma'lum, lekin o'quvchi og'ir jarohat olgandi. O'qituvchi ayol esa bunday bo'lishini kutmagandim deya ishdan bo'shash haqida ariza yozgan. Shunday bo'lsa ham bu ayol uchun jinoiy ish qo'zg'atilgan, hozirda surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Jennifer Fichter. 2015-yil amerikalik Jennifer Fichter ismli ayol bilan bo'lgan voqea juda shov-shuvga aylangandi. Bu ayol 3 ta o'quvchi bilan ishqiy aloqada bo'lgandi. Ma'lum bo'lishicha bu ayol 17 yoshgacha bo'lgan o'quvchilar bilan aloqa qilishni yoqtirgan. Lekin bu ayol jinoyati jazosiz qolmadi va unga 22 yillik qamoq jazosi tayinlandi. Jami bo'lib bu ayol bilan bo'lgan 37 ta holat ustida jinoiy ish olib borilgandi. Mary Bethallin. Bu 24 yoshli qiz Washingtondagi universitetda dars berardi. U 17 yoshlik o'quvchi bilan yarim yil mobaynida ishqiy aloqada bo'lgan. Unga behayo suratlar ham yuborib turgan. U o'quvchisi juda ham yaxshi so'zlar bilan uni sevishiga undaganini ta'kidlagan. Mary bir necha marta bu aloqalarni uzmoqchi bo'lgan, lekin bunday qilsa, bolakay behayo suratlarni internetga tarqatishini aytib qo'rqitgan. Bu haqda ma'lum bo'lgach, Mary ishdan ketishga majbur bo'ladi. Unga 2 yilgacha qamoq jazosi tayinlanishi mumkin. Nikol Vilfinger. 37 yoshli ayol Nevadadagi o'rta maktabda matematika fanidan dars berardi. Bu ayol ham 14 yoshli o'quvchi bilan ishqiy aloqada bo'lganligi ma'lum bo'lgan. Bu ayol bu o'quvchining futbol jamoasiga murabbiylik qilgan. Bir necha marta 7 yoshli singlisiga ham qarab turgan. Boshqa bir o'qituvchi bolakayni telefonda bu o'qituvchi raqami yaqin do'stim deb yozib qo'yilganini ko'rib qoladi va shubhaga boradi. Militsiya xodimlari telefon qo'ng'iroqlarini tinglagach, bu ayol o'quvchi bilan ishqiy aloqa o'rnatgani ma'lum bo'ladi. Ayol uyi tintuv qilinganda esa
Bu ayol o'z o'quvchisi bilan qilgan aloqalari yozilgan kundalik ham topiladi. Hozirda bu ayol ustida jinoiy ish ochilgan. Sara Domles. Sara Viskinson shtatidagi maktablarning birida ingliz tilidan dars berardi. Bu ayol 16 yoshli o'quvchi bilan ishqiy aloqada bo'lgan. Oldiniga ular do'st bo'lishgan, keyinroq yanada yaqinlashishgan. Bu ayol ko'plab marta o'quvchi bilan aloqada bo'lgan. Hatto bu ayol eri yo'qligida o'quvchini uyiga ham chaqirgan. Ha, uni eri ham bo'lgan, lekin bu o'quvchi bilan ishqiy aloqalar o'rnatishga to'sqinlik qilmagan. Bu ayol o'quvchiga sevgi izhor qilib SMS yozgandi. Bu SMS politsiya nazariga tushib qoldi. Bu ayol ham jinoiy javobgarlikka tortildi. Aleksandriya Vera. 24 yoshli Aleksandriya Texas shtatida o'qituvchi bo'lib ishlardi. Bu qizni 13 yoshli o'quvchi bilan ishqiy aloqada bo'lganligi uchun hibsga olingandi. 8-sinf o'quvchisi hamda ingliz tili o'qituvchisi o'rtasida ishqiy aloqalar 2015-yilning yoz oyida boshlangandi. Ular 9 oy mobaynida ishqiy aloqada bo'lishgan. Qishda esa bu ayol homilador bo'lib qoladi. Sud bergan hisobotlarga ko'ra o'quvchi oilasidagilar o'g'lini o'qituvchisi bilan ishqiy aloqasi borligini bilgan. Ular Aleksandriyani oilaviy bayramlarga ham chaqirib turishgan. Ular ayolni homilador bo'lganini ham ijobiy qabul qilishgan. Ishqiy aloqalardan politsiya xabar topgach, fevral oyida homilani oldirib tashlagan. Hozirda Vera uy qamoqda saqlanmoqda. Unga 25 yil qamoq jazosi tayinlanishi mumkin. Sherlina Levelsen. 33 yoshli Sherlina Kaliforniyadagi universitetda o'qituvchi bo'lib ishlardi. U 15 yoshli o'quvchi bilan ishqiy aloqada bo'lgan. Ular o'rtasidagi aloqalar video tasvirga ham olingan va bu video maktabdagilar o'rtasida hamda internetda paydo bo'lgan. Bu ayolni ham eri bo'lgan, bu uni o'quvchi bilan ishqiy aloqa qilishiga to'sqinlik qilmagan. Bu ayol ham hibsga olinib, jinoiy javobgarlikka tortilgan. Chavis Tanar Viskinsondagi universitetda dars berardi. U 2016-yilning may oyida 17 yoshli talaba qiz bilan ishqiy aloqalar qilgan. Bu paytda uni universitetdagilarni 3-tasi bilan ishqiy munosabati bo'lgan. Ishdan haydalgach esa u yana 2-ta ayol bilan ishqiy munosabatda bo'lishga ulgurgan. Qizcha bu aloqalarni o'z psixologiga aytgan, psixolog esa politsiyaga murojaat qilgan. Tanar ham jinoiy javobgarlikka tortilgan. Von Kanamor. U Michigandagi akademiyada dars berardi. U o'rta maktab yoshidagi talaba qiz bilan ishqiy aloqada bo'lgan. 2016-yilning iyun oyida uni voyaga yetmaganlar bilan ishqiy aloqa qilganlikda ayblanib hibsga olishgan. Unga 15 yillik qamoq jazosi tayinlanishi mumkin. Bu o'quvchilar bilan aloqa qilgan o'qituvchilar voqealari edi. Bu voqealarga o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Video ma'lumotlari bazasi kanali tomonidan rus tilidan o'zbek tiliga o'girildi. Xayr.